Mana qizlar, kalsiy mevsim tayyor. Ko'rib turganingizdek, juda ham ko'plab kerakli moddalar solganman. Ulitkalar kerakli bo'lgan oziqalar, kalsiy, keyin oqsil, hammasi bor. Mana oxirgi izyuminkam sepiya. Hozir bu sepiyani ham kofemolkadan chiqarib, bularga qo'shaman. Mana qizlar, sepiyani maydalab oldim. Hozir men aralashtiraman. Qizlar, hamma zakazlar ko'pchilikdan talabiga binoan bu safar mana yana sepiya qo'shdim. O'tgan safarga kalsiyim hammaga yoqqandan xursandman. Yana sepiya qo'shib qo'yaylik deganingizga mana sepiya qo'shib tayyorladim.